Agar sog'lig'ingizga befarq bo'lmasangiz va vitamin tanlashda birinchi navbatda sifatiga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, Coral Club saytini taklif qilaman. Coral Clubga kirganda bu yerda любой turdagi premium vitaminlarni, Amerika yoki Yevropada qilingan mahsulotlarni прямой ofislari Toshkentda, butun dunyo bo'yicha bor va internet magazindan zakaz qilsanglar bo'ladi. 20% chegirmada zakaz qilish uchun diskont raqamida bo'lishi kerak. Diskont raqami bo'lmasa, menga yozsanglar, 20 foizlik diskont ochib beraman. Man diskont raqami orqali shaxsiy kabinetga kirasizlar va mana bu yerda hamma uchun, butun oila uchun vitaminlaringiz bor. Masalan, иммунный поддержка ga kiramiz, immunitet uchun va mahsulotlarni 20% chegirmada ko'rsanglar bo'ladi. Vitamin D, liposomal kurkumin, og'iz молозиво, har bitta mahsulotni tanlab korzinkaga tashlaysiz. Man korzinka knopkasi bor va korzinkaga kiraman. Korzinkaga kirganimda man to'rtta mahsulotlarni tanlab bo'ldim. Omega triglitserinovая forma, 90 ta kapsula, 375 ming so'm, bu 20% chegirmada. DHA plus D3, bolalar uchun omega plus D3, 150 ming so'm, qimmat emas. Coralmine suvga soladigan mahsulotimiz 262 ming so'm va bizlarni eng yoqtiradigan qizil kollagenimiz 687 ming so'mda bo'ladi va общий narx 1 475 000 so'm bo'ladi. Экономия почти 400 ming so'm.